Barchaga assalomu alaykum, do'stlar, qadrli. Ko'rishinglar mumkin, uzoq kutilgan James Kelly постоянный bizga keldi. Narxlari kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, videoni oxirigacha kuzatinglar va kommentariyaga plyus belgisini qoldirsanglar, narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Hurmatli xaridorlar, bittasini ochib обзор qilamiz. Razmerlari king size bo'ladi, 2 ga 230 пододеяльник bo'ladi. Простыня sini razmeri 2,5 ga 2,5 bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin, rasmda qandoq bo'lsa, xuddi shunaqa 100 ga 100 bir xil chiqadi. Adashib qolmasliginglar uchun xuddi shunaqa qora bantikchali bo'ladi. Bantikchasi James Kelly yozuv bo'lgan bo'lsa, originali hisoblanadi. Hurmatli xaridorlar, rasmda ko'rishinglar mumkin, простыня lari однотонный bo'ladi mana. Ochganinglarda ham xuddi shunaqa 100 ga 100 bir xil chiqadi. Набор, набор da ikkita наволочка si, bitta простыня si, bitta пододеяльник i bo'ladi. Mana простыня si ham и пододеяльник i ham, наволочка si ham katta razmerda bo'ladi. Mana razmerlari to'liq 50 ga 70 chiqadi. 50 ichki qismi bo'ladi mana, hurmatli xaridorlar, 50 70. Mana chekasi sizlarga plyus bu. Razmer kichkina chiqib qolmaydi. И простыня lar mana однотонный, ko'rishinglar mumkin. Razmerlari великан razmer 2,5 2,5 bo'ladi. Juda chiroyli assortimentlardan kelgan. Пододеяльник i. Пододеяльник i xuddi shunaqa gulli bo'ladi. Ichki qismiga keladigan bo'lsak, ichki qismi shunaqa однотонный bo'ladi. Hurmatli xaridorlar, ko'rishinglar mumkin. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Xo'p. Расцветка lari ham tashlaymiz, ko'rasiz. Фиолетовый xohlovchilarga салатовый, kim qanaqa rang xohlasa, xuddi shunaqa расцветка larni beramiz. Yana ko'rishinglar mumkin. Biza faqat ayollarni emas, erkaklarni ham o'ylagan holda mana qalarni olib qo'yganmiz. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Narxlari atiga 320 ming so'm tashkil etadi. James Kellyga bu zo'r narx. Hurmatli xaridorlar, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Доставка xizmatlarimiz ishlayapti. Mana shu do'konda nima mahsulot bo'lsa, hammasini доставка xizmatlari ishlayapti. E'tiborlar uchun rahmat kattakon.